Jasur aka, ko'pchilik Xotambek Boynazarov haqida so'rayapti. Aslida voqea nima bo'lgan? Xotambek Boynazarov vazn o'tish marosimidan yaxshi o'tdi. Vazn ko'rsatdi va tiklanish paytida, ya'ni восстановление paytida sog'lig'i yaxshi bo'lmaganligi tufayli отравление bo'ldi yoki nimadir bo'ldi, bilmayman, temperatura berdi. Buni bizga murabbiylar soat kechasi 3da xabar berishdi. Bu восстановление yana bo'ladi deb unga капельница, dori darmon qildik, yordam qildik doktorlar tomonidan. Biza umid bor edi, то что bu jangga chiqishiga. Afsuski, holati yaxshi bo'lmaganligi sababli jang bekor bo'ldi. Avvalambor, birinchi очередь da bizada sportchini sog'lig'i va xudo xohlasa kuchli bo'lib qaytadi degan umiddaman. Xotambekni muxlislaridan uzr so'raymiz. Bu Mangu jamoasidan ham, Xotambekni o'zidan ham. Xudo xohlasa, sizlarga yana яркий, chiroyli janglarni taqdim etishga harakat qilamiz.